Alpamış Medya takdim etdi. Avvalambor assalomu alaykum. Biz oilaviy havas guruhi. Mana bugun 1-fevral kuni Alpamış Medya tomonidan o'tkazilayotgan ajoyib gala konsertda Istiqlol san'at saroyida mana o'zimizning ishtirokimiz bilan qatnashib turganimizdan juda ham xursandmiz. Albatta bu yerda muxlislar juda ham xursand. Hammalar yuqori kayfiyatda bizi chiqishlarimizni, qolaysa san'atkor do'stlarimizni, akalarimizni, ukalarimiz chiqishlarini maroq bilan tomosha qilishyapti. Buning uchun biz juda ham xursandmiz. Xursandmiz va rahmatimizni aytib qolamiz. Ko'p-ko'p shunaqa konsert dasturlariga taklif qilishlarini ham kutib qolamiz. Rahmat kattakon. Alpomish Mediyaga bizga o'sha berilgan imkoniyat uchun katta minnatdorchilik bildirib qolamiz va o'ylaymizki, kelajakda bunaqa hamkorliklarni yana ko'plab qilamiz. Rahmat. Azizlar, davom etamiz. San'at va sport mamlakatni dunyolarga tanitadi. Xo'sh, kechagi O'zbekiston milliy terma jamoasini g'alabasidan so'ng dunyodagi ko'plab mamlakatlarda bilmaganlar dunyoda O'zbekiston degan bir davlat borligini, bu davlatda mana shunday katta iste'dodlar borligini, bu davlatda futbol zo'r rivojlanayotganini bildi. Shunday san'atkorlarimiz bor, shunday iste'dodlar bor. U san'atkorlar, u iste'dodlar dan nafaqat yurtimiz bahra oladi, balki dunyo bahra oladi. Va u iste'dodlar sababli O'zbekiston degan diyor borligini dunyoda ko'plab insonlar yaxshi tomonlarini bilmoqda. Xususan bir oila bor, ijodkorlar oilasi. Otalari rassom. Farzandlari ancha yillarda o'sha kichkina-kichkina bolakay qizaloqlik paytlaridan ijod qiladilar, musiqa sozlari chaladilar, qo'shiq kuylaydilar. Juda ham ko'plab davlatlarda konsert dasturlarini havola etganlar, mashhur loyihalarda ishtirok etganlar. Mana shu oila sabab ko'p insonlar O'zbekistonni bilgan. Men namuniyat bilan sahnaga juda ham samimiy yigit-qizlar havas guruhini taklif etmoqchiman. Olqishlaymiz, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum azizlar, kayfiyatlar yaxshimi? निकल पड़े हैं खुली सड़क पर
apna seena taane apna seena taane manzil kahan kahan rukna hai upar wala jaane upar wala jaane बद जाए हमसे लानी जैसे एक दरिया तूफानी सतलाल तो फिर रूसी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी ये बदलून इंग्लिस्तानी सतलाल तो फिर रूसी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी ये गुड़िया के रखना डोली सजा के रखना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना लेने तुझे घरी आएंगे तेरी सजना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना चेहरा सजा के रखना चेहरा छुपा के रखना ये दिल की बात अपने दिल में दबा के रखना चेहरा सजा के रखना चेहरा छुपा के रखना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना Havas guruhu. Devam etmemiz azizler.